zo'r bo'pti, qulay bo'pti. Tracker oqtarayotganlarga 2023 tracker bor. Naqd pulga 17800 tan narxi deyilyapti. 5 yil jentralar ham bor ekan. O, jentralarga ham yozib qo'ygan mana. 2022, xo'p, tan narxi 15000, xo'p, va 5 yilga 5 million 822 mingdan oldindan. Barchaga yana bir bora assalomu alaykum. 13 noyabr bugun Qo'qon moshina bozoridamiz. Kobul so'raganlar bor akalar, xudo xolasa. Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Ushbu video roligimizda 10x ham ketaveradi, Cobalt ham ketaveradi. Ko'rib baho beraverasizlar. 2013 yil Mokri Svetdagi Cobalt ko'ringlar. Kapotni uchida ukam ozroq kraskasi bor dedi. Mana yomg'irdan, doxolisi yog'ib-yog'ib charchadi yomg'iram. Charchatdi to'g'risi. O, bu tarafta ABS gazlari, konditsioneri va ustki turlarini ham sustenasi mashinani. Xo'p. Undan tashqari avtomobilda 4 ta yangicha diska i baloni bilan turibdi. Xo'p va aha, aka mashina shunga bo'lgan-a? Eshiklar shunga bo'lgan. 218 ming yurgan, 2013 yil, avtomat korobka 4-chi paysa. Yevro emas. Rul sedina polni ligirovka bo'ladi, i avtomat korobka. Aka kapotda ham bosib olasizmi orqani? Opa, bo'ldi. Qani? Bo'ldi, ochildi. Yaxshi. Mana akalar temir metanimiz, zapaskalari, diskalari bilan turib dog'olasa. 2013 yil, 4-chi paysa. Avtomat korobka, mokri svetda, orqada sensor datchi patroning qilingan buferga, i mana bu yonidan ko'rinishi. Xo'p, qani narxlarini ham bitta bilaylikchi. Yilinichi buni? Yurganichi? 218 ming. Kraskachi? Kapot uchida bor, tikrilovimizda. Buni qancha deyapsiz? 8.5 ming. Kami bor? Bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Barter bank. Variant. Kelishuv. Variantga yo'qligini aka. Xo'p, dokumentga generalni chiqami? Yo'q. Chiqmaydi. Telefon nomeringiz? 99. 99li 495 86. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Qardonlar, dokumentga generalni chiqmasa ekan, aformat qilib olish kerak ekan. Qolgan batafsil ma'lumotni o'ziga telefon qilib, o'zidan olasiz, lekin bank barter kelishuvini o'radi deyapti. Yaxshi, biz davom etaveramiz. Kraskachi. Toza. Kraskalari 87 ming yurgan, kraskasi toza. 2018-ga 19. Akalar, Nexi 3 avtomobilimiz mexanika. Mana oldidan ko'rinishi. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridan. Qani, xudo xolasa video davomida ko'rib boraverasizlar. Avtomobilda pakleniya injektorli propan stanovka bo'lgan, yangi akkumulyator bor bu tomonda. Xo'p, yomon emas. Tohonasi 87 ming probeyda turibdi. Yangi yumshoq balon va mana salonni holati mashinani. Akalar, afishkalarning holati, rul, tevada video registrator. Mashina yaxshi holatda ekan. Medical pultlari bor, orqa kapotni bosdim. Va ushbu avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Mana akalar, tabletka propan, bu tomonda aptechka, hamma yo'q bor ekan xudo xolasa. Aka, dokumentga generalni chiqami? Aformata. Narxi nech pul? 8800 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi? Naqd pul. Bankchi? Yo'q. Barterchi? Barterga bo'ladi. Barter devo bo'lsa kelishamiz, aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 94li 134 0005. Aka, bozoringizni bersin. Yaxshi, omon. 4 ta yangi balonlar ham qo'yib qo'yibdi mashinaga. Tayyor holatda turibdi. Ya'ni qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Kraskachi. Gap yo'q, lekin 4 deb turibdi, diskalar qo'yilgan ekanda. 2020 mexanika, kraskasi toza. Mana, sustenasini ko'ring mashinani. Xo'p, va bu diskalari ham original ekan-a? Xo'p,
Endi avtomobil salonini ko'ring. 313 000 yurgan, 2020. Sidinada chexol, evakuator tashlangan, sabab obshkalarini sustenasi mashinani. Xo'sh, mexanika korobka. Orqa kapotga knopka bor ekan. A biz konditsionerlar bor. Mana des, 300 qanchami yuribdi-yu, lekin mashinani kraskasi toza ekan, gap yo'q. Xo'p, va avtomobilda temir metan, zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Xo'p, mana endi mashinani narxi qiziq. Ha, qancha so'rayotgan? Qani 2020 probegi 313 000mi qanchami yuribdi? Xo'p. Aka, motor haqida o'ylar, qanaqa mashinani? Mana qarang, bitta. Mana des, lekin. Xo'p, bu tomonda konditsioner, ABS, yangi akkumulyator qo'yilibdi, gazlari bilan. Narxi necha pul? 10500 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi? Bugun so'rashmadim aka, sir bo'lmasa. 9700 bermayapsiz. Telefon nomer? 97811370. 97811370. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Mana yela, biz uchun oldi kapotlariga dur ochib qo'ydim mashinani. Xo'p, biz dars davom etaveramiz. Yaxshi, xo'p, qardonlar, navbatdagi Gentra'ni ko'ring. Mana shu tomon ikkita eshikda kraskasi bor, qolgan joyi toza. Xo'p, 223 000 probeg. Undan tashqari avtomobilda 4 ta yumshoq balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Xo'p, va mana oldidan ham ko'rinishi. Mashinani. Tamom emas. Mana akalar, avtomobilni, motorni, sustenasini ko'ring. 2015. Xo'p, bitta mana birkasi ham yozilgan. Va Yevropaysa pakelenya injektorli propan stanovka qilingan. Yangi Delcor akkumulyator qo'yilibdi. Mana bu yerda ekonomayzer, ABS bori, konditsionerlari bilan turibdi. Xo'p. Va 4 ta yumshoq balonda aytdi. I katta bakovoy variantdan. Tamom emas. Aka, o'tiravering, o'tiravering, qimillamang. Xo'p, aka, rahmat. Xo'p, avtomobilda bakovoyi bukiladigan paytda rul sidina ligirovka bo'ladi. Abagreflariga to'g'ri bor. Mana sidinalarda yangi chexol, orqa kapotni bosib qo'ydim. Xo'p, poli bo'lmagan, rezinka tashlangan. I mana ortidan va yonidan ko'rinishi. Yaxshi. Xo'p, mana akalar, tabletka propan baholasa. Olmas. Aka, mashinani motor haydovi qanaqa? Motor haydovi ham yo'q, cho'tki. Dokumentga generalni chiqami? Aformat qo'yiladi. Narxini necha pul so'rayapsiz? 8000. 8500 kami bor. Faqat naqd pulmi? Nomi 30 deb qilsa, bank ham bo'laveradi. Bizga biz tushunmaymiz. Xo'p, sotmaganingiz bo'lgandir. 850. 850ga. Xo'p, telefon nomer? 90li. 293. 21. Aka, bozoringizni bersin. Yaxshi, akalar. Yaxshi narx bo'libdi. 8050 ga bermayapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Mana shu ikkita eshikdan boshqa joyida kraska yo'q dedi. ABS bor, bakovoy katta, tayyor pakelenya propanda turibdi. 4 ta yumshoq balonlari bor. Qiziqqanlar menimcha gaplashaverasizlar. Xo'p, biz imkon darajasida harakat qildik. Xo'p, biz bu tomonga yana bir boraylik-chi, lekin 10xlar topolmayapman. 10xlar topolmayapman lekin. Xo'p, qardonlar, Qo'qon mashina bozoridan anchadan beri 10x olamiz deb chiqara olmayotdik. 23 ga 24 mexanika 3-chi paysami bu? Ha, 3. Qanimi? Mana. Mana akalar, avtomobil, xudo xolasi hali benzinda, metan ham, propan ham stanovka bo'lmapti. O'sha tini bab ko'rib ketmasak bo'lmasdi. Undan tashqari 4 ta zavodskoy diska, zavodskoy balon. Xo'p, avtomobil orqa tomoni tonirovka bo'lgan. I salonini ham bitta ko'ring. Xo'p, 5400 yurdim endi. 5400 probeg, poli bo'lgan. Ey, gap yo'q aka, ammo Furqatbek o'z bu omadli xarid. Mana akalar, oson atib yedik qo'ya, gap so'z yo'q. Akalar, 3-chi paysa, besparovodniy zaryadka, abagrev, undan tashqari kruiz kontrol, multisistema, polik, rezinkalar qilingan. Xo'p, va bu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinish. Birkasi tomondami? Xo'p. 23-24 da. Mana akalar, 23, tex pasport, kuzib 24. Chunki 23 ta og'irda chiqqan. Endi buni narxini necha pul so'rayapsizlar? 12700 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Naqd puli bo'lsa yaxshi bo'ladi. Aka, sotmaganingiz bordi, sir bo'lmasa. Oladigan xaridor bor. So'rashyapti. So'rashyapti.
12700 deyapsiz. Xo'p. 7000 qolsa kredit qilib olamizmi? Barterchi. Xo'p, telefon nomer 91 91li 149 65 aka. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Bizga bonus poli bilan chiqol ekan aka, aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Biz darsni davom ettiramiz. Xo'p, yana 12 soxta raman ekanda, endi bozordan iloji yo'q. Sababi 12 ham olishim kerak o'zi-yu, lekin bozorda 12 kam. Xo'p, qardoshlar, shunaqa gaplar mana. Ahvolni ko'ryapsizlar. Muqom mashina bozoridamiz. Xo'p. Qardoshlar, ammo lekin mashina tomoni ham zo'r bo'pti, qulay bo'pti. Trekker oxtarayotganlarga 2023 trekker bor. Naqd pulga 17800 tan narxi deyilyapti. 5 yilga kreditga olaman deganga, 3 yilga kreditga olaman deganga mana akalar. Oldindan qancha oylik to'lov qancha yozib qo'yilgan? 4 yillikini menimcha mana 5 yillik bitga ko'ring. $6,875 bilan. Yo'q, 6,875,000 so'mdan boshlang'ich 4,500 dollar plus bo'lsa, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqing. Xo'p, LTZ paytsa, Premier paytsalari ham bor ekan. Trekker so'raganlarga kelishilgan holatda avtokredit qilib berilar ekan. Qo'qon mashina bozoriga kelsalaring, mana shu yerdan topasizlar bu narsalarni. Hatto Gentralar ham bor ekan. O, Gentralga ham yozib qo'ygan mana. 2022, xo'p, tan narxi 15,000, xo'p, va 5 yilga 5,822,000 dan oldindan 3,900 puli bo'lsa, 3 yilga 3,500 puli bo'lsa chiqaverar ekan. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, xo'p, omadli xaritadan deb qo'yinglar. Xudo xolasa, agar telefon qilsalaring, keyingi safar kelsa menga olaver ekan dedi. Ba'da Cobalt'lar ham bor ekan, mabodo qiziqqanlarga. Gap so'z yo'q. Men kelsam yaqinlashim oson bo'ladi. O'zi asli hozir bular ruxsat berishmayapti. Yo'q aka, shart emas. Telefon qilaver, bezor qiladi. Va unaqa, bunaqa, shunaqa gap so'zlarda akalar, bizga ham ja. Ali naqada? Xo'p. Ko'zlar uchib turgan yo'qda, shunday kelsak. Kam bormisiz, davay bosing deb yubormaydi-da. U dedi, bu dedi, ha, bo'pti dedi. Hozir olib ketuvdi. Shunaqa gaplar akalar. O'shaning uchun layklarni bosib tashlanglar. Sizlardan nima ketdi akalar, tekin bo'lsa. Mana o'sha layklarga qarab turib, keyin biz ham harakat qilib, avjida bosaveramiz. Yaxshi, xo'p, qadolar, Gentra ishqovozlariga davom etamiz ukam. Bir yil balatu, lekin rangi qoralaridan ko'raylik deganlarga 2018 136 000 probek kraskalari toza. Mana, holatlarini ko'ring mashinani. Xo'p. Va hatto abisopkalardan akalar, ponni qora nikel bo'lgan va avtomobil zavodsko pakelenli injektorli metanli variantida. Mana ko'rasizmi? Shu holatda zavoddan chiqqan o'zi aslida. Bu tomonda ABS konditsioner, i ventilyatorga ikkitali, ha, radiatorga ikkitali ventilyator qo'yilgan, yangi akkumulyator. Motor hadoyi qanaqa aka? Motor hadoylar zo'r, 4 ta yumshoq balon, mana bunday Vossen saka diskka, hop, pavrotniklar qoraytirilgan. Xo'p, tonirovkaga ruxsati bormi? 7 oy tonirovkaga ruxsati bor. Mashina pulni shunki. Mana salonlarni bitta ko'ring. Maytlar akalar, akvafrent bo'pti. Pulni Tarpedamiz sastenasi, xo'p, Pioneer magnetofon, mexanika, Medicar pul 903, sidinada ko'zallash materialdan chexol, turdi akalar, poli tashlangan va mana orqalarining holati. Mana bu pishalkalar ishlaydi, bu holasi. Xo'p, oldida amerikanka, orqada optra. 95 partiya. O, orqada sambuferlar ham bor ana. Ma uni menga mashina videon ekan chotka. Xo'p, bu tomonda temir metan. Xo'p, mana endi buni narx qiziq. Aka dokumentini o'tkazib oladimi? Yo, generam chiqaraman. Generam qilaveraman. Aha. Xo'p, narxi necha pul? 11,000 dollar kami bor. Orqada sambuferlar ham telmay shunday holatda ketadi. Xo'p, barter imkoniyati qanaqa? Barter qilaveramiz yilli yangi mashinalarga. Devo bo'lsa? Damas Cobalt do'xolasa Gentra Next 100 qilinaveradi 12 ga ham. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Telefon nomer 99 99li 650 42 12 raqamlarga aloqaga chiqinglar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Lekin qayda aka? Bo'ldi, lekin ishtimasiga tegmayman deyapti. Qaysi bolani aka? Yigirma kechasi ham ko'ryapti. Aka, assalomu alaykum. Hormang charchamasin aka, assalom. Gap qalaysiz, charchamasizmi? Hormang. Ismingiz nima? Shahriyor. Shahriyor, salomatmisizki? Yaxshi yursizmi? Bizda kamchilik yo'qmi? Xizmatdamiz omon. Gap yo'q, laklarni bostiring omon.
خب مثلا در اکمه زیده کوبلت بارده ده یه بولده من اومه اکه نولی گرمه تورمه ها بروس هستن آلت بولده گفت سوچو یخش یلی نیچی که اکه بونه 2023 yil. Yaxshi, aka o'toring mana. 2023 yil qardonlar Cobalt ish qovozlariga avtomat korobka diskka balon, xudo xolosa o'zi ham avtomat. Mana avtomobilni motorini, sostenasini ko'ring buni. Xo'p, gazlari bor. Bundan tashqari bu tarafda yangi akkumulyator qo'yilibdi. Xo'p, konditsionerlarga bor. Kraskasi? Kraskasi toza, to'tta. Yangi shakllar, aslida original diskalar bilan. Xo'p, bu yana akalar aytilganda avtomat korobka. Salonni bitta ko'ring. Xo'p, poli bo'lgan, sidinada chexol, monitor va torpedalarning sostenasi. Aka, buni yurgani qancha edi? 63 ming yurgan, 2023. Kraskasi toza, avtomat korobka. Zapaski tushmagan, taylariga deb polni shunga qilganmiz, deyapti. 90 talik temir metan. Mana akalar. Aka, bu o'zi mingan mashinami, tirchilikmi? Dehqonchilik. Bu yondan ko'rinish yaxshi. Nabez yo'q ekan ammo. Xo'p. Aka, narxi necha pul? Narxi 12. 12500 dollar kam bor. Xo'p, 2023 yil avtomat korobka 12. Faqat narx pulmi? Ha, 23. Bugun sotmaganingiz bo'lgandir. Aka, bermayman. Unakini pastda bitami? Naqd pul bo'lsa bir telefon qilsan, aka. Tevasida. Telefon nomer 99-lik 870 75 70. Ha, aka. Rahmat, bozoringizni bersan. Aloqangiz qilinglar. O'zlari mening ham mashina ekan, qiziqqanlarga. Bo'lib qolgan batafsil ma'lumotni o'zda olasiz. Xo'p, bu tomonda yana bitta mashina bor. Xo'p, aka, bu kimdan ekan buni? Stalnoy. Sizdanmi, aka? Yili nechchi? 2014. Kraskasichi. Kraskalar 7-da 30% bor, lekin turadi. Xo'p, 30% atrofida kraskasi bor. U yeri bu yerida. 2014-yil. Mana akalar, bu mexanika avtomat. Mexanika ikkinchi paysi. Xo'p, bu tomonda ABS, konditsioner, metan va akkumulyatorlarning holatini ham bitta ko'rasizlar. Motor xadovoyda ish yo'qmi? Motor xadovoyda ish yo'q. Xo'p, avtomobilda 4 ta yumshoq balon. Xo'p, va 3 ta oyna. Oldida ham bormi unda? Oldi katta laboy, 2 ta oldi eshikda akalar, sonsiz ajda bo'lgan, 347 ming probek va mana afshubkasi. Sidinada chexol, torpedasining holati mashinani, mexanika, konditsionerlari bor edi. Va ushbu avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Aka, dokumentga generalni chiqamizmi? Liboy dokument, aka, muammosi yo'q. Liboy dokument imkoniyati bor. Xo'p, narxi necha pul? Narxi 7.5 ni o'tib beramiz. 7500 dollar kami bor. 6800 ga berganimiz yo'q. Bermaysizmi? Qo'shsam aka, beramiz. Xo'p, telefon nomer 90lik. Aha. 667. Xo'p, 9900. Raqamiga aloqa qilinglar, aka. 6800 ga bermayapti ekan. 2014 Stalnoy edi, mana akalar. Ehe, gap so'z yo'q, ha. Endi akalar ko'p bilan kengashimiz bilgandan qolmadi edi. Lekin agar bersa 68 ga yaxshi narx bo'libdi o'zi. Lekin 30% kraskasi bor ekan. Xo'p, aka, bu Nexus 3 kimdan? Nexus 3. O'ta antik var. 16 ga 7 90 ming yurgan aka. Serios? Serios. Probelarini ko'rsata olaveradi. Uni qarang aka, mana. Ruchkasigacha toza, bamperigacha toza kiraysiz. Bamperiga dur toza, akalar. 2016 ga 17 qancha yurgan edi? 90 ming. 90 ming probel akalar, mana. 2016 akalar. Birinchi chiqqan Nexus 3 lardan ekan, polilariga dur qilingan, chexollari bor, 4 ta yangi yumshoq balon. Va oldidan ham bitta ko'rib qo'ying buni. Mana. Oldidan ko'rinishi. Motoriga kulish tegmagan. Bo'ldi. Mana akalar, avtomobilning motorining sostenasi, gazi bor, ABS, konditsioner. Yangi akkumulyatorlar bilan turibdi. Undan tashqari bitta narsani ko'rsatib o'tib ketaman. Oldi laboyini ko'ring, mana. O'sha birinchi chiqqanlarda sifravoy laboy bo'lib chiqqan, nomerli, ashi yildik qo'yilgan. Hozir unaqa emas. Ey, buni mexanikaligi uchun ruchkalari ham qora variantidan. Gap yo'q. Mana. Dokument qana bo'ladi, aka? A forma davernis ketaveradi. Mana akalar, zapaska diskasi bilan temir metan bor, 90 talik. Narxi necha pul?
8500 dollar kan bor, 2016 ga 17 90 ming yurga. Xo'p, faqat naqd pulmi? Aha. Barter bor aka, Gentra Cobalt. Bo'lsa, barteri bor. Bankchi. Ayni ki telefon qilib olsam. Kelishimiz mumkin. Xo'p, telefon nomer 90lik 667 667 9900. 9900. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Endi bitta narsa kela. Mana 16. Mana 16. Bu yerda. İyə gələm o tamanda. Ha, mağda idi, mənə etdi idi. Mənə. O yan 16. Oldu la boyu. Yaxşı. Bittə bir kəsi 17 deyəb. Gəp söz yox. Əgələ əlaqəyə çıxıqla. Qalqan bə təfsili məlumatı uzlardan alasılar. Of. Omadlı xərit gəkələ bittə like basa. Dostlar gəpəd lisaq qorasılar. Qoqan başına uzardan təqdim etdim. Qəttə cəntirə. Üyüdə. Qanaqa cəntirə var əkə? Cəntirə əkə. Hop. Kraskəsi. Kichkina petnosi bor. Rangi? Oq. Mexanika avtomat. Yurgan mexanika. Aha. Telefon qilsak, gazi zo'r pul qilib beramiz. Bor. Gazi bor. Xo'p, qancha narxi? Narxi aka 10 ming o'tib beramiz. 10 ming o'tib berasiz. Telefon nomer 91 lik 324 2026. Raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Hammalaringizga rahmat. Kanalga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'yasizlar.